Muso Muhammad Hajjot az-Zahroniy degan odam tomonidan aytib berilgan quyidagi voqea har bir aql egasiga katta ibratdir. Insonni makr hiyla naqadar tuban ahvolga tushirib qo'yishi-yu Allohga iymon keltirish natijasida yetuk inson bo'lishi tasdiqlanadi. Ushbu voqeani menga Shayx Jalil Sodiq aytib bergan edilar. Shayx bir kuni mendan so'rab qoldilar: "Dunyodagi eng jajji da'vatchi kimligini bilasanmi?" Men "Ha, u Iso ibn Maryamdirlar" dedim. Shayx "Yo'q, men zamonamizdagini so'rayapman" deb so'radilar. Men qiziqsindim. "Xo'sh, kim ekan u?" Shayx "Undoq bo'lsa quloq sol" dedilar-da, hikoyalarni boshladilar. Mening bir qarindoshim bor. Alloh dunyo eshiklarini unga keng ochib qo'ygan. Mol va davlat deganlari oqib kelgan. Odamlar orasida boyligi tufayli juda obro' e'tibor topgan. Hamma narsada omadi chopgan, illo Alloh bilan aloqasidagina omadsizdir. U zotdan umuman uzilgan. Namoz nimaligini bilmaydi. Garchi sog' salomat jism va mo'l rizq egasi bo'lishiga qaramasdan, masjid eshigini qoqishni xayoliga ham keltirmaydi. Uning ustiga Alloh unga yoqimtoygina o'g'il farzand ham ato etgan. Bolakay endigina 6 yoshga to'lib to'lmagan, hali maktabga ham bormagan. Lekin shu yoshidayoq Alloh taolo unda ko'pgina boshqa bolalardan farqli ravishda ko'rkamlik, aql-u zakovat, fasohat va hayo odobni jamlab qo'ygan. Bir kuni u dadasining oldiga kirib keldi. Dada qo'lida televizorning pulti, u kanaldan bu kanalga aylantirib o'tirardi. Televizor oldida ko'p o'tirgandan ko'zlari toliqqan, charchagan, xayollari ham to'zg'igan parishon xotir. Kirib kelganda bolaning yuzlari ho'l, sochlaridan suv tomchilab turardi. Jajji qo'lchalari tirsagigacha shimarilgan, ulardan ham suv tomib turibdi. U keldida dadasining oldiga to'xtadi. Unga bolalarcha tikildi. Boqishida dadasiga nisbatan norozilik alomatlari yuzidan bilinib turardi. Dadasi unga qarab, "Ey, salomat bo'lsinlar. Shu ketishlarida Xudo xohlasa qayerga yo'l oldilar endi?" dedi hazilnamo ohangda. Shunda bolakay o'zining chuchuk tilida gapira ketdi. "Men masjidga ketyapman namoz o'qigani, namozxonlar bilan. Men sizga o'xshagan yahudiy emasman. Sizchi dadajon yahudiysiz, namozni xush ko'rmaysiz." Dadadan sovuq ter chiqib ketdi. "Va bolam, bu nima deganing?" dedi o'zini yo'qotayozgan alfozda. "Ha, to'g'rida nima?" dedi o'girilib chiqib ketdi. Dada angraygancha shu holida kichkinagina go'dak o'g'li yuziga tushirib ketgan iymoniy zarbalarning ta'siridan o'ziga kela olmay anchagina o'tirdi. Garangsigan ko'yi uy ichida tentirab yurdi. Keyin esa sabrsizlik bilan uning kelishini kuta boshladi. Birdan eshik sekin ochildi-da bolakay kirib keldi. "Nimaga kech qolib yuribsan?" "Aytdim-ku dada, odamlar bilan namoz o'qigani boraman" deb. Dadasi qasam ichib aytadiki, Alloh bu bolani qandaydir himoya qilib to'sib turardi. Juda qattiq qo'l va jahldor bo'lishiga qaramay, unga qattiq yomon muomala qilishga yoki qo'l ko'tarishga, jilla qursa urishib so'kishga ham jur'at qila olmasdi. Ota dovdirab yurgan paytda yana bir voqea ro'y berdi. Bir kuni ko'chaga o'ynagani chiqib ketgan bola kech qoldi. Xavotirga tusha boshlagan dadaning jazavasi qo'ziy boshladi. Endi ko'chaga qidirgani chiqmoqchi ham ediki, eshik g'iyqillab ochildi va "Qayerlarda yuribsan? Seni izlab hamma yoqni qarab chiqdik. Qidirmagan xonamiz qolmadi. Siz janobi oliylarni topish uchun endi militsiyalarga xabar berishimiz qoluvdi." Dada, siz baribir tushunmaysiz. Siz yomon odamsiz. Siz namozni yaxshi ko'rmaysiz. Men kech qolganim yo'q. O'ynadim, keyin shom namozini o'qidik. So'ngra qo'shnimiz Abdulaziz aka bilan biroz gaplashib qoldik. Undan so'ng to'g'ri uyga kelyapman. Kech qolganim yo'q, dada. Dada shunday deydi. Shu topda o'zimni ushlay olmay qoldim. Ko'z yoshlarim yonoqlarimga oqib tusha boshladi. Qachongacha bu g'aflat? Qachongacha bu kabi beg'ubor, sof ma'uizalarni qabul qilsam-da, gunohlar zulmati ichida yurishda davom etaman. Alloh taolo go'dak tili bilan gapirtirib turibdi-ya haqni. Shayx so'zda davom etadi. Vallohi, uni shu vaqtgacha hech kim bunchalik ta'sirlantira olmagandi. Garchi bolakayning onasi soliha ayol bo'lib, ko'p marotabalab erining hidoyatga kelishiga harakat qilgan bo'lsa-da, bu urinishlar samarasiz ketgandi. Lekin Alloh biron ishni iroda qilsa, albatta u ish amalga oshguvchidir. Dada so'zda davom etadi. Uzoq xayollarga cho'mib o'ylanib qoldim. Allohning haybati tushgan edi menga. Alloh qalbimga o'zidan bo'lgan qo'rquv bilan birga muhabbat tashlagandi. Menda avvallari bunaqa holat hech ham bo'lmagandi. Uzoq vaqt sukutga ketib o'ylanib qoldim. Hamma yoq sukunatga cho'mgandek edi go'yo. Bu sukunatni xufton namoziga chaqirgan haqning tovushi bo'lib yubordi.
Bu tovush yonimizdagi oxirgi marta qachon borganimni eslolmaydiganim masjiddan taralayotgan azon tovushi edi. Menga tikilib turgan o'g'limning nigohi go'yoki dadajon, qo'limdan tuting ketdik, Alloh sari birga yo'l olamiz deyayotgandek edi. Sakrab turdim. Tezda tahorat oldim va qalbimning ich-ichidan kelayotgan ko'z yoshlarim yonoqlarimdan quyilganicha o'g'limni qo'limga ko'tarib masjidga yo'l oldim. Masjidga qadam qo'yishim bilanoq o'g'lim shodligidan qo'limdan yerga tushib xuddi uchib ketgudek bo'lib yugurib ketdi. Yo'lida uchragan namozxonga qarab, "U mening dadam, Ahmad amaki qarang, bu dadam bo'ladilar. Fathilla amaki, mana meni dadam, dadajonim" der edi shoshilib. Jajji da'vatchining namozxon do'stlari kelishib, uning dadasini namoz ne'matiga musharraf bo'lgani va ko'p yillardan so'ng nihoyat masjidga qaytgani bilan tabriklashar, muborakbod etishardi. Shayx aytadilar, vallohi bir vaqtlar kibr va baxillik zohir bo'lib turgan, yuzini g'ubor qoplagan kishidan nur yog'ilib turgan ochiq yuzli insonga aylangan o'sha kishini ko'rdim. Yuzi chiroyli bo'lib ketgandi. U bilan suhbatlashib o'tirar ekanmiz. U har juma ertalabdan turib olib, tipirchilab onasidan juma namoziga chiqish uchun g'usul qildirib, xushbo'yliklarni surib qo'yishini talab qilib turadigan o'g'li haqida so'zlar edi. So'zlarini davom ettirib shayx yana shunday deydilar: bolakayni ham ko'rdim. Ko'chada bolalar bilan yugurib, terlab, pishib o'ynab yuribdi. O'zimcha fikr qildim, biz kattalar, yoshi ulug'lar da'vat maydonida suskashligimiz sababli omadsizlikka uchrab turganimizda shu o'ynoqlab yurgan jajji da'vatchi bizdan ko'ra ilg'orroq va omadliroq emasmi? Dar haqiqat azizlar, o'ylab ko'raylik, ushbu hikoyat bizga ochiq haqiqatni zohir qilmayaptimi? Alloh azza va jalla biron ishni iroda etsa, uni amalga oshish sabablarini albatta paydo qiladi. Alloh o'zining ibodatida ulg'aytirgan, o'z hifzi himoyasida saqlagan bolakay qanday ham ajoyib, shunday emasmi? O'ylab qolasan kishi. Ichimizdagi ayrim otalar kun kelib farzandlari ularni masjidlar sari yetaklashlarini kutib o'tiribdilarmi? Qaytanga xayrli ishlarda ular farzandlariga yetakchi va ko'makchi bo'lishni o'rniga yoki bu ketishda ta'lim-tarbiya tushunchalari o'zgarib, farzandlar otalarni tarbiyalashga o'tib qolindimi? Afsuski, oramizda qanchalar ibratlar bor-u, lekin juda kam ibrat olamiz.